Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun men sizlar bilan juda muhim, ko'pchilik o'yinlarga bevosita ta'sir qiladigan mavzuni gaplashaman. Qariyalarga, pensionerlarga, yordamga muhtoj keksalarga qo'shimcha pul, imtiyoz yoki bir martalik to'lov olish masalasi. Ayniqsa, 20 million so'm olish kerakmi yoki kerak emasmi, olish xavflimi? Keyin pensiyadan ushlab qolishadimi? Boshqa yordamlar to'xtab qoladimi? degan savollar juda ko'p berilyapti. Men bugun sizga oddiy tilda tushuntiraman. Qaysi holatda bunday yordamni olish mumkin? Qaysi holatda ehtiyot bo'lish kerak? Kimlar xavotir olmasligi kerak? Kimlar esa hujjatlarni tekshirtirib olishi shart? Bu ma'lumot har bir oilaga kerak. Chunki deyarli har bir xonadonda ota-ona, bobo-buvi, yolg'iz yashayotgan qarindosh yoki pensiya olayotgan yaqin inson bor. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki eng muhim joyi aynan nozik holatlar. Hujjatdagi bitta xato, arizadagi noto'g'ri ma'lumot yoki tushunmasdan imzo qo'yish odamni keyin ovora qilishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing, chunki men bunday masalalarni xalq tushunadigan tilda, aniq misollar bilan tushuntirib boraman. Avvallari ko'pchilik yordam, nafaqa, moddiy ko'mak yoki bir martalik to'lov masalasida mahalla, hokimlik, pensiya bo'limi yoki ijtimoiy xizmat xodimiga alohida murojaat qilardi. Kimdir hujjat yig'ardi. Kimdir sizga tegmaydi degan gapni eshitib, umuman ariza bermasdan qaytib ketardi. Ko'p holatda odamlar o'z huquqini bilmagani uchun olishi mumkin bo'lgan pulni ham olmagan. Hozir esa tizim asta-sekin elektronlashyapti. Ko'p ma'lumotlar bazalarda tekshiriladi. Pensiya miqdori, yashash manzili, oila tarkibi, nogironlik holati, yolg'iz yashashi, farzandlarining bor yo'qligi, ijtimoiy reyestrga kiritilgani kabi ma'lumotlar bir-biriga ulanib boryapti. Bu yaxshi tomoni, odam kamroq yuguradi. Ba'zi yordamlar avtomatik aniqlanishi mumkin. Lekin ikkinchi tomoni ham bor. Agar bazadagi ma'lumot noto'g'ri bo'lsa, odam aslida haqli bo'lsa ham rad javobi olishi mumkin. Masalan, bir pensioner amalda yolg'iz yashaydi, lekin propiskada uning yonida o'g'li ham turibdi deb ko'rsatilgan. O'g'li boshqa shaharda ishlaydi, uyga kelmaydi, moddiy yordam bermaydi. Tizim esa bu qariya yolg'iz emas, oilasida mehnatga layoqatli shaxs bor deb ko'rishi mumkin. Natijada qo'shimcha yordam yoki moddiy ko'mak bo'yicha savol tug'iladi. Yana bir misol, bu 28 yoshda, pensiyasi 900 ming so'm atrofida. Dori-darmon xarajatlari oyiga 405 ming so'mga chiqadi. Uyda gaz, elektr, oziq-ovqat, vrachga borish xarajatlari bor. Agar unga hali 1 million so'm bir martalik yordam yoki qo'shimcha ko'mak berilsa, bu pul bir necha oyga dori yoki qarzlarni yopishga yordam beradi. Lekin bu pulni olish uchun ariza, ma'lumotnoma yoki mahalla xulosasi kerak bo'lsa, buni to'g'ri rasmiylashtirish muhim. Asosiy masala shunda: 1. 5 million so'm beryapti ekan, hamma borib olsin degan tushuncha ham noto'g'ri. Olsa keyin pensiyani kesib tashlashadi degan vahima ham har doim to'g'ri emas. Har bir yordamning turi bor. Bir martalik moddiy yordam boshqa, pensiyaga qo'shimcha ustama boshqa, nogironlik bo'yicha nafaqa boshqa, mahalla orqali beriladigan ijtimoiy yordam boshqa. Shuning uchun men har bir tomonni alohida tushuntiraman. Birinchi navbatda qariya yoki pensioner qanday toifadagi yordam haqida gap ketayotganini aniqlash kerak. Agar bu davlat tomonidan belgilangan pensiya ustamasi bo'lsa, masalan, yoshga, nogironlikka, parvarishga muhtojlikka yoki alohida xizmatlarga bog'liq qo'shimcha to'lov bo'lsa, bunday holatda odatda odamning huquqi qonun bilan belgilanadi. Ya'ni shartlar to'g'ri kelsa olish kerak. Bu iltimos qilib olinadigan pul emas, balki huquq bo'lishi mumkin. Agar bu mahalla orqali beriladigan bir martalik moddiy yordam bo'lsa, unda ahvol o'rganiladi. Daromad, yashash sharoiti, oilada nogiron yoki bemor bor yo'qligi, yolg'iz yashashi, qarovchisi bor yo'qligi hisobga olinadi. Bunday pul hammaga bir xil tarqatilmaydi. Shuning uchun qo'shnim oldi, men ham olishim shart degan fikr har doim ishlamaydi. Lekin agar sizning ahvolingiz haqiqatan ham og'ir bo'lsa, ariza berishdan uyalmang. Qariya odam, men so'rab yurmayman deb o'zini qiynamasligi kerak. Bu yordam aynan shunday odamlar uchun ajratiladi. Kimlar xavotir olmasligi kerak? Agar sizning hujjatlaringiz to'g'ri, pensiyangiz qonuniy tayinlangan, daromadingiz yashirilmagan, oilaviy holatingiz real ma'lumotga mos bo'lsa, qo'shimcha yordam so'rashdan qo'rqmang. Masalan, 72 yoshli otaxon pensiya oladi, turmush o'rtog'i vafot etgan. Farzandlari boshqa viloyatda, u doimiy doriga muhtoj. Agar mahalla uni ro'yxatga olib, ahvoli bo'yicha moddiy yordam ajratsa, bu tabiiy jarayon. Kimlar ehtiyot bo'lish kerak? Birinchidan, hujjatda yashash manzili bilan real yashash joyi mos bo'lmaganlar.
Ikkinchidan, oilada ishlayotgan farzandlar bo'lsa-yu, arizada hech kim yordam bermaydi deb yozilsa, keyin tekshiruvda savollar bo'lishi mumkin. Uchinchidan, bir vaqtning o'zida bir necha joydan bir xil turdagi yordam olishga urinish xavfli. Masalan, odam mahallaga boshqa ma'lumot, boshqa idoraga boshqa ma'lumot bersa, bu keyinchalik ortiqcha to'langan pulni qaytarish talabiga olib kelishi mumkin. Birinchi misol, taxmin yoshli bu yolg'iz yashaydi. Pensiyasi 1 million 100 ming so'm. Uy eski, isitish xarajati ko'p, qon bosimi va diabet bo'yicha doimiy dori ichadi. Mahalla faollari uning holatini o'rgandi va bir martalik 20 million so'm yordam ajratildi. Bu holatda bu xavotir olmasligi kerak. Chunki yordam uning real ehtiyojiga qarab berilgan. Lekin u pulni olganda agar imzo qo'ysa, nimaga imzo qo'yayotganini bilishi kerak. Yordam olingani pul miqdori, sana, pasport ma'lumoti to'g'ri yozilganmi? Hammasini tekshirish kerak. Ikkinchi misol. 67 yoshli otaxon pensiya oladi. Lekin yonida 2 nafar katta yoshli o'g'li propiskada turadi. Aslida o'g'illari Rossiyada yoki Toshkentda ishlaydi. Otaxon qishloqda yolg'iz yashaydi. Tizimda esa u yolg'iz deb ko'rilmasligi mumkin. Bunday holatda otaxon menga bermadi deb xafa bo'lib qolmasdan, mahallaga borib real holatini tushuntirishi, o'g'illari amalda birga yashamasligini, moddiy ahvolini izohlashi kerak. Kerak bo'lsa, qo'shnilar guvohligi, mahalla davlatnomasi, tibbiy hujjatlar yordam beradi. Uchinchi misol. 75 yoshli buvi farzandlari bilan yashaydi. Farzandlari ishlaydi. Oilaning umumiy daromadi yomon emas. Buvining dori-darmon xarajatlarini ham farzandlari qoplaydi. Bunday holatda mahalla tomonidan eng og'ir ahvoldagi odamlar birinchi navbatda tanlanishi mumkin. Demak, bu men pensionerman, menga ham 1 million berilishi shart deb o'ylamasligi kerak. Pensioner bo'lishning o'zi har doim moddiy yordam olish uchun yetarli asos bo'lmasligi mumkin. 4-misol. Qariya nogironlik guruhiga ega, lekin nogironlik hujjati muddati o'tgan yoki qayta ko'rikdan o'tmagan. U qo'shimcha yordamga haqli bo'lishi mumkin, lekin hujjat yangilanmagani uchun rad javobi oladi. Mana shu juda ko'p uchraydigan muammo. Odam menga bermayapti deydi. Aslida esa tizimda hujjat aktiv emas. Shuning uchun tibbiy mehnat ekspertiza hujjatlari, nogironlik ma'lumotnomasi, shifokor xulosalari vaqtida yangilanib turishi kerak. 5-misol. Otaxon yoki bu kimdir aytgan gapga ishonib pul olib beraman. 200 mingini menga berasiz degan vositachiga hujjat topshiradi. Bu eng xavfli holatlardan biri. Davlat yordami yoki mahalla ko'magi uchun noqonuniy haq talab qilinmasligi kerak. Agar kimdir men tanish orqali bir 5 million chiqarib beraman desa, juda ehtiyot bo'ling. Hujjat nusxasi, plastik karta ma'lumoti, SMS kod, bank ilovasi, paroli hech kimga berilmaydi. Ayniqsa keksalar firibgarlarga oson ishonib qolishi mumkin. Endi ko'pchilik bilmaydigan nozik joylarni aytaman. Birinchi nozik shart bir martalik yordam doimiy pensiya oshdi degani emas. Agar qariya 1 million so'm olgan bo'lsa, bu kelasi oy ham shuncha qo'shiladi degani emas. Bu favqulodda yoki maqsadli yordam bo'lishi mumkin. Shuning uchun odam byudjetini rejalayotganda bu pulni doimiy daromad deb hisoblamasin. Ikkinchi nozik shart, yordam turi aniqlanmasdan xulosa chiqarib bo'lmaydi. Masalan, qariyalarga 1 million berilar ekan degan gap tarqaydi. Lekin aslida bu faqat ma'lum hududdagi, ma'lum ro'yxatdagi, ma'lum shartga tushgan fuqarolarga tegishli bo'lishi mumkin. Bir viloyatda pilot loyiha bo'lishi, boshqa joyda esa boshqa tartib amal qilishi mumkin. Shu sabab men doim aytaman, aniq ma'lumotni mahalla, ijtimoiy himoya bo'limi, pensiya jamg'armasi yoki rasmiy davlat xizmatlari orqali tekshiring. 3-nozik jihat. Pensiya va nafaqa chalkashtiriladi. Pensiya odatda mehnat staji, yosh, ish haqi va boshqa omillarga qarab tayinlanadi. Nafaqa esa ayrim hollarda stajsiz yoki kam ta'minlanganlik, nogironlik, boquvchisini yo'qotganlik kabi holatlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Moddiy yordam esa vaqtinchalik ehtiyojni qoplash uchun beriladi. Agar siz bu uchalasini bir-biridan farqlamasangiz, qaysi idoraga borishni ham adashtirasiz. 4-nozik jihat, arizada yozilgan gap keyin hujjat hisoblanadi. Ba'zi odamlar shunchaki yozdik, nima bo'pti deydi. Yo'q, ariza jiddiy hujjat. Agar arizada yolg'iz yashayman deb yozsangiz, lekin aslida oila a'zolaringiz bilan birga yashasangiz, tekshiruvda muammo chiqishi mumkin. Agar daromadim yo'q deb yozsangiz, lekin rasmiy daromad bo'lsa, tizim buni ko'rishi mumkin. Shuning uchun yolg'on yozmang. Haqiqatni yozing, lekin haqiqatni to'liq va to'g'ri tushuntiring. 5-nozik jihat, qarovga muhtoj qariyalar alohida e'tiborga muhtoj. Agar qariya o'zi yura olmasa, doimiy parvarish talab qilsa,
ko'zi yaxshi ko'rmasa, xotirasi pasaygan bo'lsa, uning nomidan farzandi yoki ishonchli vakili murojaat qilishi mumkin. Lekin buning uchun ishonchnoma, vasiylik, tibbiy hujjat yoki boshqa asos talab qilinishi mumkin. Qariyaning ro'ziligisiz uning nomidan pul olish, plastik kartasidan foydalanish, hujjatiga imzo qo'yish jiddiy masala. 6 nozik jihat, yordam berilgandan keyin ham nazorat bo'lishi mumkin. Ayrimlar pulni oldim bo'ldi deb o'ylaydi. Lekin ayrim yordam turlarida keyin tekshiruv, sarflanish maqsadi holat o'rganilishi bo'lishi mumkin. Masalan, davolanish uchun yordam berilgan bo'lsa, dori xarajatlari yoki shifoxona hujjatlari so'ralishi mumkin. Har doim cheklarni, dorixona kvitantsiyalarini, shifokor yozgan qog'ozlarni saqlab qo'yish foydali. 7 nozik jihat, keksalar nomiga kredit, qarz yoki shartnoma rasmiylashtirilgani bo'lishi mumkin. Ba'zan farzandlari yoki tanishlari qariya nomiga kredit olgan. Keyin pensiya kartasidan yechib turadi. Qariya esa qo'shimcha yordamga murojaat qilganda hisobida tushumlar, ushlanmalar, qarzlar ko'rinadi. Bu holatni ham tekshirtirish kerak. Agar qariya o'zi tushunmasdan hujjatga imzo qo'ygan bo'lsa, huquqiy maslahat olish zarur. 8 nozik jihat, plastik karta va SMS kod. Hozir ko'p to'lovlar kartaga tushadi. Qariya telefondan yaxshi foydalanmasa, firibgar yordam pulingiz tushyapti, kodni ayting deb aldashi mumkin. Hech qachon SMS kodni aytmang. Bank kartasi raqami hamma narsani bermaydi, lekin karta muddati, CVV kodi, SMS kod. Ilova parol berilsa, pul yechib ketilishi mumkin. Farzandlar ota-onasiga buni oddiy tilda tushuntirsin. Telefoningizga kelgan kodni hech kimga aytmang. Hatto o'zini bank kodim desam, endi eng kerakli qiysim. Qadam-baqadam nima qilish kerakligini aytaman. Birinchi qadam, qariyaning holatini aniq baholang. U pensiya oladimi, nafaqa oladimi, nogironligi bormi, yolg'iz yashaydimi, kim qaraydi, qanday kasalliklar bor, oylik xarajatlari qancha. Bularni oddiy daftarga yozib chiqing. Masalan, pensiya 1.200.000, dori dardi bedimning, kommunal 2 bedimning, oziq-ovqat 700.000. Shunda ehtiyoj aniq ko'rinadi. Ikkinchi qadam, hujjatlarni tayyorlang. Odatda shaxsni tasdiqlovchi hujjat. Pensiya guvohnomasi yoki pensiya ma'lumoti, nogironlik hujjati bo'lsa, uning nusxasi, tibbiy xulosalar, dorilar ro'yxati, yashash joyi bo'yicha ma'lumot, oilaviy holatga oid ma'lumot kerak bo'lishi mumkin. Hamma joyda talab bir xil bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun borishdan oldin mahalla yoki tegishli bo'limdan ro'yxatni so'rang. 3-qadam, mahallaga murojaat qiling. Mahalla fuqarolar yig'iniga borib, men moddiy yordam, ijtimoiy ko'mak yoki qariyalar uchun ajratiladigan qo'shimcha yordam masalasida maslahat olmoqchiman deb aniq ayting. Faqat og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Agar ariza kerak bo'lsa, ariza yozing. Arizada qariyaning real holatini yozing. Yoshi, pensiya miqdori, sog'lig'i, yolg'izligi, xarajatlari, nima uchun yordam zarurligi. 4-qadam, ijtimoiy himoya organlariga murojaat qilishni unutmang. Hozir ko'p masalalar ijtimoiy himoya tizimi orqali ko'riladi. Agar mahalla sizni yo'naltirsa, borib masalani tushuntiring. Menga tegadimi deb umumiy so'ramang, balki mening holatim mana bunday. Qaysi yordam turiga ariza berishim mumkin deb so'rang. Shunda xodim ham aniqroq javob beradi. 5-qadam, pensiya bo'limida pensiya miqdorini tekshirtiring. Ba'zi qariyalar yillar davomida pensiyasi to'g'ri hisoblanganmi? Staji to'liq kiritilganmi? Qo'shimcha ustamalar bor yo'qligini bilmaydi. Agar mehnat daftarchasida kiritilmagan ish davri bo'lsa, arxiv hujjatlari topilsa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin bo'lgan holatlar uchraydi. Bu 5 millionlik bir martalik yordamdan ham muhimroq bo'lishi mumkin. Chunki pensiya oshsa har oy foyda beradi. 6-qadam, ariza nusxasini saqlang. Ariza topshirdingizmi? Uning nusxasi yoki ro'yxatga olingani haqida belgi bo'lsin. Qaysi sanada, kim qabul qildi, qaysi raqam bilan qabul qilindi, yozib qo'ying. Chunki keyin arizangiz kelmagan degan holatlar bo'lishi mumkin. Tartibli odam o'z hujjatini yo'qotmaydi va o'z haqqini yaxshiroq himoya qiladi. 7-qadam, rad javobi bo'lsa sababini yozma so'rang. Sizga tegmaydi degan og'zaki gap yetarli emas. Nima uchun tegmaydi? Daromad sabablimi, hujjat yetishmayaptimi, ro'yxatga kirmagan, manzilmos emasmi? Sababini bilsangiz, xatoni tuzatasiz. Masalan, hujjat yetishmasa olib borasiz. Manzil muammosi bo'lsa ro'yxatni to'g'rilaysiz. Tibbiy hujjat muddati o'tgan bo'lsa, qayta ko'rikdan o'tasiz. 8-qadam, hech kimga pul bermang. Yordam chiqarib beraman degan odamga ishonmang. Agar yordam sizga qonuniy tegsa, uni olish uchun pora yoki xizmat haqi kerak emas.
Agar kimdir pul talab qilsa, ism familiyasi, lavozimi, qachon va nima uchun talab qilganini yozib qo'ying. Kerak bo'lsa, ishonch telefonlari yoki tegishli organlarga murojaat qilish mumkin. 9-qadam, farzandlar ota-onasining hujjatiga befarq bo'lmasin. Ko'p qariyalar navbatda turishga qiynaladi. Ariza matnini tushunmaydi. Telefon orqali kod kelganini anglamaydi. Farzandlar haftasiga bir marta ota-onasidan kartangizga nima tushdi? Kim qo'ng'iroq qildi? Hujjat so'rashmadimi? deb so'rab tursin. Bu oddiy e'tibor keksani firibgarlikdan ham, hujjat xatosidan ham saqlaydi. 10-qadam, yordam pulini maqsadli ishlating. Agar qariya 1 million so'm olsa, birinchi navbatda eng zarur narsalarga sarflang. Doğru, davolanish, oziq-ovqat, qish uchun yo'qilg'i, kommunal qarz. Zarur kiyim. Ba'zi hollarda qarindoshlar pul tushibdi, qarzga berib turing deb qariyaning pulini olib qo'yadi. Bu noto'g'ri. Bu pul qariyaning ehtiyoji uchun ajratilgan bo'lsa, avvalo qariyaning o'ziga ishlatilishi kerak. Yana bir muhim maslahat, barcha ma'lumotlarni rasmiy manbadan tekshiring. Telegramdagi har bir xabar, qo'shnining har bir gapi hamma olayapti degan gap to'g'ri bo'lavermaydi. Rasmiy idoraga qo'ng'iroq qiling, mahalladan so'rang. Davlat xizmatlari markazidan maslahat oling. Agar imkon bo'lsa, yozma javob oling. Shunda siz mish-mish bilan emas, hujjat bilan ish qilasiz. Qariyalar uchun bu masalaning ruhiy tomoni ham bor. Ko'p otaxon buvilar men yordam so'rasam, uyat bo'ladi deb o'ylaydi. Men ekspert sifatida aytaman. Agar odam haqiqatan ham ehtiyojmand bo'lsa, yordam so'rash uyat emas. Uyat narsa keksani e'tiborsiz qoldirish, uning do'riga puli yetmayotganini bilib turib indamaslik. Davlat ijtimoiy yordam tizimining maqsadi ham shunday odamlarni qo'llab-quvvatlash. Shu bilan birga noto'g'ri ma'lumot berib, o'zidan ham og'irroq ahvoldagi odamning haqqini olishga urinish ham to'g'ri emas. Yordam tizimi adolatli ishlashi uchun fuqarolar ham rostgo'y bo'lish kerak. Kimga haqiqatan kerak bo'lsa, o'sha olish kerak. Kimning ahvoli yaxshi bo'lsa, u boshqa muhtoj qariyaga yo'l bersa, bu ham insoniylik. Demak, azizlar, qariyalarga 1 million so'm yoki boshqa ko'rinishdagi qo'shimcha yordam masalasida eng asosiy qoida shuki, avval yordam turini aniqlang, keyin hujjatlarni tekshiring, keyin rasmiy tartibda murojaat qiling. Agar haqingiz bo'lsa, qo'rqmasdan oling. Agar hujjatda xato bo'lsa, to'g'rilang. Agar kimdir pul talab qilsa yoki kartangiz kodini so'rasa, darhol ehtiyot bo'ling. Men bugun sizga vahima qilish uchun emas, aksincha odamlar o'z huquqini bilsin. Keksalar aldanib qolmasin, kerakli yordam o'z egasiga yetsin deb tushuntirdim. Eng katta xato mish-mish bilan yurish, eng to'g'ri hujjat, rasmiy ma'lumot va aniq ariza bilan harakat qilish. Sizning oilangizda ham pensioner, otaxon yoki buvijon bo'lsa, bugunoq hujjatlarini bir ko'rib chiqing. Pensiyasi to'g'ri tushyaptimi? Qo'shimcha yordamga haqlimi? Nogironlik yoki tibbiy hujjatlari joyidami? Plastik kartasi xavfsizmi? Bularni tekshirish hech qachon ortiqcha bo'lmaydi. Kommentariyada yozing. Sizning hududingizda qariyalarga qanday yordamlar berilyapti? 1 million so'm masalasida sizga nima deyishdi? Rad javobi oldingizmi yoki oldingizmi? Tajribangiz boshqalarga ham foyda beradi. Videoga like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Men esa keyingi videolarda pensiya, nafaqa, ijtimoiy yordam va hujjat masalalarini yana ham aniqroq misollar bilan tushuntirib beraman.